chaqirtirgan ekansiz, Posh opa. Sanmi? Erini tik borgan. Ayolchilik, Posh opa. Xato qilib qo'ydim-de. Mana erim bo'lganda umuman qimorga tikmasdim. 21. Bir qo'l ko'ramiz. Manim. Agar yutqizsang, o'yliging chiqadi. Roziman. Shuncha ayol erga zor bo'lib turganda, eringni tikvor deymi? Hayotda tikvor uradigan er bilan yashasangiz, siz ham tikvorardingiz, Posh opa. Posh opa, tarvuzda oling. Yo'qmi? Oling. 30. Nachali. Erkakni qilsang xor, bo'lasan zor. Posh opa. Yo. Posh opa, qarang. Yana bitta imkon bering bo'ldi. Boshqa erimni tikmayman. Qasam ichaman, boshqa qimor ham o'ynamayman. Erimni qadriga yetaman. Erimni qadriga yetaman, Posh opa. So'z beraman. Posh opa. So'yvarlaring. Qani. Ajangdan qo'rqma, hammasi To'sini aytsam bormi? Senga o'xshagan qimor Uyg'ondingizmi, oppoq qiz? Bildingiz-a, bu ko'chani oxiri o'lim. Boring eringiz oldiga. Eringiz oldiga boring. Bor. Onasi, men qaytib keldim. Rahmat Posh opa. O'rtog'imga yaxshigina dars bo'ldi. Endi boshqa qimor ham o'ynamaydi. Yerni ham tikib boravermaydi. Shunda Endi siz it tekkan oshsiz. Ana endi ham eri qo'lma-qo'l bo'lib ketadi.